Assalomu alaykum. Ismim Abdullayeva Hanifa. Jannat makon O'zbekistondanman. Asli kasbim iqtisodchi bo'lib, yoshligimdan orzularim juda ham katta bo'lgani tufayli 18 yoshimdan o'zimni karyeramni boshladim va juda ko'plab bizneslar bilan shug'ullandim. Davlat ishida ishladim, sotuviy kompaniyada ishladim va orzularimga erishish maqsadida yillar davomida yig'ib yurgan pullarimni restoran biznesga sarflashga, ya'ni restoran biznes ochishga qaror qabul qildik. Lekin u biznesda tajribamiz bo'lmagani uchun, malakamiz bo'lmagani uchun qisqa vaqtda bankrot bo'lishga ulgurdik. Shu darajada bankrot bo'lgandikki, hech qachon esimdan chiqmaydi. Hatto yo'l kiragan pulimiz qolmagan darajagacha yetdik. Aynan shu payt men Xudodan juda qattiq iltijo qildim. Allohim, orzularimga erishishim uchun yo'l ber. Shu holatdan chiqib ketishim uchun shunaqangi bir ajoyib imkoniyat berginki, hayotim bir zumda o'zgarsin degan juda katta maqsad qo'yganimdan keyin shu tinmay Xudodan so'ragan paytim Alloh bizga Gano Excelday qudratli korporatsiyada ishlash imkoniyatini berdi. 10 yil oldin marojnaxonada Gano Excel korporatsiyasining imkoniyatlari, mo'jizakor mahsulotlari haqida eshitdim. Mo'jizakor mahsulotlarning ta'sirini ko'rganimdayoq juda ko'plab insonlarga shu mahsulot bilan yordam berish orqali ko'plab insonlarning hayotini o'zgartirish va muvaffaqiyatli bo'lish imkoniyati menda orzuyimda tug'ildi va hech ikkilanmay tez qaror qabul qildim. Bu qarorim dunyodagi hayotimdagi eng katta, eng zo'r qarorim edi. Shu kundan boshlab bizning hayotimiz o'zgardi. Mo'jizakor mahsulotlarni iste'mol qilib, onamda ajoyib natija olgandan keyin mahsulotga yanada ixlosimiz oshdi va yaqinlarimizga shu mahsulot va imkoniyatlar haqida aytishni boshladik. O'sha payt ofis ochishga, ofis tashkil qilishga imkonimiz yo'q edi. Shu uchun o'zimga marojnaxonada bu ma'lumotni berishgani uchun 3 oy davomida butun tanishlarim, yaqinlarim, qarindoshlarim hammasini marojnaxonaga taklif qilib, kompaniya haqida ma'lumot berdim. Kimdir ishondi, kimdir ishonmadi, kimdir ustimizdan kuldi, kimdir orqamizdan ergashdi. Eng asosiysi 3 oyda 100 kishilik komanda qilgan edik. 2011-yil birinchi marotaba Gano Excel korporatsiyasini Malayziya promoshini yutib borganimda janob Lasun Seng, ya'ni korporatsiya rahbari janob Lasun Sengni ko'rganimda, birinchi marta ilk treninglarni eshitganimda shunda janob Lasun Seng aytganlar: Gano Excelda muvaffaqiyatli bo'lishingiz uchun siz pullar orqasidan yugurmang. Asosiy maqsadingiz ulug' bo'lsin. Siz insonlarga yordam bering. Ularni sog'lom bo'lishi uchun jon kuydiring va ularni farovon bo'lishi uchun astoydil harakat qiling. Shu ulug' maqsadingiz orqasidan sizga juda katta pullar keladi degan fikrlari hali hamon qulog'imda jaranglaydi. Va 10 yil mobaynida biz janob Lasun Seng va ustozimiz Akbar Valaziz Karimnani o'g'itlariga quloq solib, ko'plab insonlarga sog'lik va farovonlik berishda davom etdik va hozirgi kunda 10 yilda juda katta yutuqlarga, juda katta moliyaviy yutuqlarga, moliyaviy erkinlikka, juda ko'p orzularimizga erishdik va bu uchun Gano Excel korporatsiyasiga juda ham katta tashakkurlar aytamiz. Gano Excel dunyodagi eng qudratli, eng so'zli turadigan, eng ishonchli kompaniyadir. Erishgan yutuqlarimdan gapiradigan bo'lsam, shaxsan men uchun 10 yil oldin chet el sayohatiga dam olishga chiqish orzu edi. Lekin Allohga shukr, shu Gano Excel korporatsiyasida ishlash davomida 10 marotaba Malayziya promoshini g'olibasi bo'lib, Malayziyada dam olish imkoniyatini oilaviy ota-onam bilan, farzandlarim bilan, turmush o'rtog'im bilan va qolaversa 300 ga yaqin shogirdlarim bilan Malayziyada 5 yulduzlik mehmonxonada Penang orollarida zo'r milliarderlar dam oladigan sharoitlarda dam olishni qo'lga kiritdik. 2 marotaba Turkiyada dam olish imkoniyati. 2018-yil men uchun juda ham hayotimda juda katta burilish yasagan kun, chunki 2018-yil Bali orollarida, Indoneziyada korporatsiyani xalqaro leadership summitida qatnashish men uchun hayotimdagi eng katta sharaf edi. Va undan tashqari ko'plab 100 ga yaqin shogirdlarimiz moliyaviy ahvollari yaxshilandi. O'zlarining shaxsiy mashinasini olishni boshlashdi, o'zlarining shaxsiy uylariga ega bo'lishni boshlashdi. Juda ko'plab orzularimizga erishishni boshladik.
Va shu qatorda men ham o'zimning moliyaviy orzularimga erishdim. Meni eng katta orzuyim 3 etajlik Gano Excel ofisini, shaxsiy ofisimni tashkil qilish edi. Aynan shu Gano Excel korporatsiyasi orqali hozirgi kunda tepa qavatida o'zim yashayman. 2 etajli Gano Excel shaxsiy ofisimga erishganman. Juda ko'p mashinalar oldik, juda ko'p sayohatlarga chiqdik, juda ko'p moliyaviy orzularga erishdik. Eng asosiysi, meni eng katta orzularimdan biri Toshkentda poytaxtda o'zimning shaxsiy uyim bo'lishini xohlagandim. U orzuyimga ham erishdim. Undan tashqari, haj safariga ota-onam va turmush o'rtog'im bilan 4 kishi haj ziyoratini qilish orzusiga erishdik va bu albatta Alloh bizga shu Gano Excelda korporatsiya bergani va shu korporatsiyaning imkoniyatlari tufayli shunaqangi katta yutuqlarga erishdik. Qachondir men juda ko'p orzuyimga erishaman deb o'ylamagandim, chunki 10 yil oldin bankrot holatda hech kimga kerak emas, shunaqangi bir kasal sharoitim bir ahvol holatda edim, lekin bugun Gano Exceldagi qudratli korporatsiyani bir bo'lagligimdan faxrlanaman va shunaqangi ajoyib korporatsiyani hamkorligimdan faxrlanaman, chunki juda ko'plab insonlarga bu korporatsiya sog'lik, farovonlik berdi. Gano Excelni sevamiz. Nimaga deb aytasizmi? Sabab Gano Excelda dunyodagi hech kimda yo'q mo'jizakor mahsulot uchun. Ikkinchisi oqilona marketing rejasi uchun va uchinchisi qilingan mehnat uchun taqdirlash tizimi bu juda ham adolatli tizim hisoblanadi. Gano Excel hozirgacha butun 11 yil vaqt oralig'ida har doim bergan promosheni, bergan va'dasini ustidan chiqqan va har doim sifatli mahsulot bilan ta'minlagan korporatsiya hisoblanadi. Gano Excel korporatsiyasi asoschisi janob Lyasun Seng, biz sizni tug'ilgan kuningiz bilan va korporatsiyamiz 25 yilligi to'yi bilan sizni chin dildan tabriklaymiz va o'zimizni ham tabriklaymiz, chunki shunaqangi qudratli korporatsiyada ishlash biz uchun baxt. Sizga uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz va sizni sevgingiz, mehringiz, muhabbatingiz bilan Gano Excel yanada a'loroq bo'ladi va Gano Excelni yanada rivojlantirishga va'da beramiz. Gano Excel dunyodagi eng zo'r korporatsiya.